Assalomu alaykum barchaga. Sarvar bek kanaliga xush kelibsiz. Azizlar, ko'pchilik ko'rishdi, mashinamda rozigirishga qo'yganman. Kelinglar, o'zim haqimda qisqachagina bir gapirib o'tkazsam. Men Vodiyning yigitiman, Vodiyning bolasiman. Ismim Sarvarbek, kanalim nomi ham Sarvarbek do'stlar. YouTube faoliyatimni 9 oydan beri olib boraman do'stlar. Soham Rossiyada mashina purishlik, mashina oldi sotdi va yana har xil mashina haqida obzorlar. Do'stlar, Vodiyning yigitiman, oddiy bir qishloqda katta bo'lganman. Mana vaqtlar o'tib, sizlarga aytardim, rozigirish bo'ladi deb, lekin ammo bu safargisi pulli bo'lyapti rozigirishimiz. Rozigirish qanday bo'ladi? Rozigirish deganda o'zi bespulatli narsa qo'yiladi, yutib olish, bilasizlar. I juda ham ko'p kommentariyada rozigirish bunaqa bo'lmaydi dedim. Men saglasiyman bu narsaga, lekin bu safargi pul deb. Mana o'zimni mashinamda, bu mashina o'zim nomimda. Agar do'stlar podrobniy videoni boshini ko'rmoqchi bo'lsalar, mana bu yerdan podskazka chiqadi. Mana shu yerga kirib bosib, kirib ko'rishlaringizni tavsiya qilaman. Keyin mana shu videoga kirib ko'rsalaring yaxshi bo'ladi do'stlar. Xoslarga bir qator tushuntirib o'taman do'stlar. Tushuntirmasimdan do'stlar, oldin aytib o'tay sizlarga. Rozigirish bo'ladi albatta kanalda, no pulsiz bo'ladi, bespulatni bo'ladi va albatta mashina bo'ladi. Hozir mashinani nomi qanaqaligi sir albatta. Shuning uchun do'stlar, kanalga obuna bo'lib qo'yamiz va rozigirishda bespulatni qatnashamiz. Qachondir bo'lib o'tadi bu narsa, obuna bo'lib qo'yavering. Siz YouTube olishingiz mumkin bo'ladi. Va esa mana shu mashinam hozir rozigirishda qo'yilgan do'stlar. Mana ko'rib turibsizlar, mana nomerlar ochib tashalgan. 611. Bu mashina mening nomimda. Esanaliyev Sarvarbek nomida do'stlar. Absolyutni hammasi chestni bo'ladi. Mashinani ko'rib turibsizlar do'stlar, qora rangda, polniy komplektatsiya, 2-chi pozitsiya, 2013-yil do'stlar. Keyin do'stlar, biletlar sotilyapti. Shoshilinglar, biletlar qancha qoldi? Hozir hammasini uyga kirib ko'ramiz. Hozirlarga mashina haqida birinchi marta ko'rib turgan bo'lsangiz kanalimni, mashina haqida men ma'lumot beraman do'stlar. Mashina rozigirishga qo'yilgan do'stlar, 2 kun bo'ldi, biletlar sotilyapti. Agar erinsangiz, podskazkadan kirib ko'rgani, hozirlarga yana bir qatorini ko'rsatib o'taman. Hozir albatta chang bo'lib qoldi do'stlar. Nimagaki buni minganim yo'q, to'g'risi. Hozir mana bagajlarini ham ko'ramiz do'stlar. Jentrani hamma biladi. Avvalo aytib o'tay, mashinaga propan qo'yganman, taksida ishlagani yo'q. 2 kun, 3 kun o'zim ishladim mana propan. Mana shumalizatsiya bo'lgan do'stlar. Zapaska garajda turibdi. YouTube olgan odamga zapaskani ham beraman azizlar. Do'stlar, ko'pchilik ishongiz kelmayapti, rozigirish haqqoniymi deb. Mana men turibman bu yerda, men javob beraman. Sizlarni oldilaringda ham, tepada ham do'stlar. Xavotir olmanglar bu tarafidan. Mashinani ko'rdilaring do'stlar, ko'pchilik ko'rishgan ham. Bilet sotib olgan odamlar qayta-qayta telefon qilyapti, bilet o'yin qachon bo'ladi? Sarvarbek, shoshilib ketyapmiz. Mashina egasi kim? Tezroq chiqaring. Do'stlar, bilet sotilgandan keyin o'yinimiz bo'ladi va bitta g'olib bo'ladi. Do'stlar, agar siz kuzatib turgan bo'lsangiz meni, ikkilanib turgan bo'lsangiz, omadingizni sinab ko'rmoqchi bo'lsangiz, mana nomerlar kirasiz, Sberbank shunga privyazan qilingan. Mana shu nomerga privyazan qilingan. Ayol kishining nomida do'stlar Sberbank karta, shunga 800 rubl atiga o'tkazdirasiz va omadingiz kelsa mana shu mashina sizniki bo'ladi do'stlar. Mana shu nomerlar Sberbankga ulangan do'stlar, kirasizlar, pul o'tkazasizlar va menga screenshot qilib tashlaysizlar do'stlar. Keyin ism familiyadan yozasizlar. Ism familiyadan keyin telefon nomer va necha raqamligini aytasizlar menga, necha raqam kerakligini. Yoki xolasalaring, любой nomerni o'zim yozib qo'yaman bo'sh raqamlarni. Va sizga keyin sizga do'stlar rasmga olib, biletingiz raqamini, ism familiya, nomer yozilgan joyini rasmga olib sizga qaytarib jo'nataman. Hammaga shunday qilib boryapmiz. Keringlar do'stlar, podrobniy. Hozir uyga kiramiz. Sizlarga biletlarni ko'rsataman. Nechtasi sotildi, nechtasi qoldi. Qani bo'lmasa uyga kiramiz do'stlar. Videoni cho'zgim kelmayapti. Hamma shoshilib turibdi. Qani ketdik. Kanalda qisqachagina reklama. Semirib ozmoqchimisiz? Soqol chiqarib, soch o'stirmoqchimisiz? Ushbu raqamlarga telefon qiling. Barasiya bespulatni. Sarvarbek kanalidanman desangiz, chegirmalarga ega bo'lasiz.
Azizlar, mana uyga ham kirib oldik. Mana biletlar. Kelinglar, yaqindan bir ko'rib chiqamiz biletlarni. Kim qaysi nomerda? Agar xohlaganlar telefon qilib bemalol bog'lanishi mumkin. Shu ismdagi, shu familiyadagi, shu nomer sizning nomeringizmi? Siz tanlaganmisiz shu nomer deb? Mana do'stlar, mana dokazatsiya sizlarga. Bemalol telefon qilinglar va ishonmasalaring, o'yinda qatnashyapsizlarmi deb so'rab ko'rishlaring mumkin. Mana kim o'zining nomerini ko'rib turgan bo'lsa, hozir do'stlar, endi mana ko'rdilaring. Mana bu narsa, mana bu joyda, mana bu yerga obutsak, pashti 3dan 1 ketdi biletdi, 3dan 1. 2 turibdi. Do'stlar, omadli sinab ko'rmoqchimisiz? Mana shans, haqqoniy o'yin, realni, chesni ketadi bu yerda. U ne prosta tag biz tashkillashtirganimiz yo'q. Do'stlar, o'yinning nomi omadli inson. O'yinimiz nomini shunday atadim, omadli inson. Rozigirishga kelsak, bесплатный rozigirishga, hech qanaqa pul o'tkazilmaydi. Oddiy shunday, men uni tashkillashtiraman o'zim va albatta mashina bo'ladi bu o'yinimizda. Mana shu o'yinimiz pulli o'tyapti. Keyingi o'yinimiz, mislarga va'da beraman, aniq, точный, realni obunachilarimiz uchun bo'ladi. Mislarga mana men va'da beraman. Bесплатный rozigirish bo'ladi, do'stlar. Va albatta mashina bo'ladi unda ham. Endi shu yerda ko'pchilik o'ylaydi, mashina qanaqadir bir 07 nima, eski bir Nexia nima qo'yishi mumkin dedi. Endi albatta bunaqa bo'lmaydi. Ну, agar birorta priorani qo'yib qo'ysak, masalan, bесплатно. Hech narsadan hech narsa yo'q, siz omadli inson bo'lib. Endi oddiy misol aytayapman-da sizlarga. Shu mashinani yutib olsangiz. Masalan, sizlarni o'nlaringiz o'zini qo'yib ko'rsam, men albatta xursand bo'laman. Juda ham xursand bo'laman. I mana shu mashinani agar kim yutib olsa ham, men o'shani, o'sha insonni o'rniga qo'yib ko'ryapman-da. Men o'zimni boshqacha his qilyapman, to'g'risida. Men o'zimman. O'yin real edi, do'stlar. Xavotir olmanglar u tarafidan. Ko'pchilik Lahatron deb chiqib ketyaptimi, bilmayman. Lahatron deb chiqib ketyapturgan insonlarga kommentariyada Lahatronligini men ko'rsatib qo'yaman ularga. Qanaqa bo'lishini. Do'stlar, mana biletlar. Omadli sinab ko'ring. O'yin shartlari qanday bo'ladi? O'yin qayerda bo'ladi va qaysi tarzda bo'ladi? Do'stlar, mana Instagram, bu YouTube kanalim. Kiramiz, Instagramga obuna bo'lamiz va albatta YouTube kanalimizga obuna bo'lamiz, yangi bo'lsak. O'yin yakuni qanday bo'ladi? O'yin yakuni Instagramda ham prem efir ketadi, i YouTubeda ham prem efir ketadi. Hammasi dalil isbot bilan bo'ladi. Kerak bo'lsa sizlarga har bitta nomerni kesib chiqqanimda sizlarga prem efirda o'yin 2 soat yoki 1 soat davom etsa ham, cho'zilib ketsa ham prem efirda sizlarga ko'rsatib beraman, do'stlar. Hammasi haqqoniy. Keyin ko'rinib turadigan prozrachniy narsaga solinadi-da, yaxshilab aralashtirib yuboriladi. Sizlar qachonki bo'ldi, Sarvarbek bo'ldi, yetadi. Nomer tanlang, nomer chiqaring. Digillaringizcha, do'stlar, u aylantiriladi. Va albatta keyin to'xtatilib, ichidan bir donagina bilet chiqadi va o'sha inson, agarda siz bo'lsangiz, siz meni mashinani yutib olgan inson bo'lasiz. Do'stlar, takshto xavotir olmanglar. Mana men turibman bu yerda, men dalil, men isboti bilan sizlarga hammasini ko'rsatib beraman. Xavotirlanishga umuman o'rin yo'q. Mana bu narsalarni mana hozir bu yerga prosta tag topshirib qo'ydim, mana bu joyga qo'yilyapti. Mana bu yerda o'zim bittama-bitta odamlar bilan gaplashib yozyapman, aziz do'stlar. Men o'zimda ishni gaplashyapman. Mana shu nomerlarga bog'langan, mana ko'rib turibsizlar. Ayol kishining nomi chiqib keladi. Pul o'tkazib, screenshot qilasiz va albatta menga ism, familiyam bilan nomer telefoningizni jo'natasiz. Keyin men sizlarga raqam beraman mana shu yerda, bo'sh raqamlarni. Agar sizlar xohlasalaring, mana o'zlaring nomer tanlashlaring mumkin. Agar band bo'lib qolgan bo'lsa, tanlagan nomer sizga yozaman. Band ekan nomer, boshqa nomer tanlang deyman. Asosiy gap qolib ketibdi. Mashinani yutib olgan inson qanday mashinani olib ketadi? Qanday biz bilan bog'lanadi? Biz o'zimiz bog'lanamiz u bilan, o'sha paytda yo'q. Do'stlar, agar mana bu karantinlar tinib-tinch tursa, yo'llar ochiq bo'lsa, men o'zim lichni olib borib beraman o'sha mana shu yutgan odamga, g'olibga. Xullas, hammasi syomkada bo'ladi, olib borib berganlarimgacha, kim yutganigacha. U odamni o'zini gapirtiramiz, kameraning yonida i savol beramiz, qanday o'ynagan, nechta bilet olgan, hammasi realni, hammasi videoga olinadi, do'stlar. Rossiyani Luboy chetida bo'lsa, o'zim olib borib berishga harakat qilaman. Takshto qayerdan qatnashlaringizdan qat'i nazar, agar siz boshqa joydan ko'rib turgan bo'lsangiz, yoki Tojikistondan yoki Qirg'izistondan,
siz o'zingiz kelib olib ketishingiz mumkin bo'ladi. Mashinani minganim yo'q, mana chang holatda turibdi do'stlar. Mashina o'sha Broya nomiga o'tib bo'ldi. Men o'sha ko'nimda uzganman do'stlar, xavotir olmanglar bu tarafidan. Kanalda yana yangi videolar chiqib boradi. Kanalga obuna bo'lib kuzatishda davom eting do'stlar. Sizlar bilan esa Nali Sarorbek bo'ldi. Takishda xavotir olmang, hammasi chestni, realni narsa. Пока, do'stlar. Omon bo'ling.